xotinini qizg'ansa vahobiy bo'ladimi ayting shuni xotiniga ishton kiy desa vahobiy bo'ladimi xotiniga iching ko'rinadigan ichki kiyiming ko'rinadigan ustuvoz kiymagin desa vahobiy bo'ladimi bu ollohimizni gapiku bu bu dinimizni gapiku bu hamiyat iymoni borda bo'ladi hamiyat bu qizg'anish bu qizg'anmaslik natijasi bilasizmi oilalar parokonda bo'ladi zino rivojlanadi zino rivojlangan joyda otasi notayin bolalar tug'ila boshlaydi kasalliklar tarqaydi kasallighama tuzalmas kasalliklar fariydi hatto qorindagi boladan gumon qilyapti otalar shu darajaga keldingmi xotinini ochiqchasiga begona bilan telefonda gaplashayotganni ushlab olib kim bu desa ishingiz nima deyapti shu qiz qayerdan tushdi buni otasi bor onasi bor oilasi bor dadasi bor buvasi bor sabab ona ko'rib qizol degani mana shu bo'ladi ona o'zi beodob ona o'zi betarbiya ona o'zi xudodan qo'rqmaydi ibosi hayosi yo'q chunki onasi ko'rmi bolasini shunday ko'r bo'ladi